Ne'matlari judayam ko'p. Organizmda xelikobakterga judayam foyda beradigan зверобой. Mana shu зверобой bo'ladi. Organizm uchun hazm jarayonida juda foydasi bor. Yosh bola siyib qo'yayotganda xvosh bilan birga qo'shib ichiradigan bo'lsangiz, super natija beradi. Retsepti bo'lsa, Telegram kanalimda kirib ulanib olinglar yoki актуальный ni kuzatinglar. Yana qaranglar. Yana bitta mo'jiza do'konimda bor. Kelib olib ketsanglar bo'ladi mana. Tulki moyak. Do'konimni adresi актуальный da turibdi yoki nomerimni сохранить qilsanglar, Telegramdan tashlab beraman. 93 573 74 85 Telegram nomerim. Telegram kanalimda natijalar million. Faqat shuni qilish uchun juda ham ko'p audiolarimni joylashtirib borganman. Istaganidan birini eshitib bemalol foydalanishingiz mumkin.